Rostini aytavering, aka, nima bo'lgan o'rtanglarda? Nasib bo'lsa, men unga uylanmoqchiman. Agar yashirmay aytsangiz, barin sir bo'lib o'rtada qolardi. Men u haqda hamma narsani bilay imkon qadar. Rostini aytsam, men senga nima deyishga hayronman. Nimayam derdim, baxtli bu omad senga, братишка. Ishonsang, gaplash, uka, chunki manam bir gumonman. Rosti hayronman hozir u haqda nima deyishga. Balki u o'zgargandir, hozir boshqacha qarashi. 1,5 yildan beri ko'rganim yo'q uni даже. Balki o'ylab ko'rarsan yana bir bor boshidan. Axir bu umr savdosi, ukam, unaqa shoshilma. U yomon qiz emas, u ozgina ko'ngli bo'shda, ko'ngli bo'shlik qilib, balki xiyonatlar qilib qo'yadi. To'g'ri tushunish kerak, axir u ham hali yoshda. Lekin o'sha yosh deganing bizdan ko'p narsa biladi. Tushunmadim, братан, nima demoqchisiz hozir? Ukam, xafa bo'lmasan, so'rading, javob berdim. Uylanmoqchimisan unga, omadingni bersin, bos. Uka, hayot saniki, endi man nimayam derdim. Man uni sevaman, bro, o'zingiz tushunsangiz kerak. Kechirimli bo'lish kerak, axir chunki biz erkak. Mayli, ukasan, so'rading, man просто berdim javob. Lekin u qizni labidan hech qachon o'pmagin, xo'p?